Assalomu alaykum va rahmatulloh. Qadrdonlar, yaxshimisizlar, sog'lom yuribmisizlar? Videoni boshlashdan oldin layk bosib, подписка tashlab qo'yamiz. Qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab tursangizlar, xursand bo'lamiz. Do'stlar, qo'riq tovuqimiz, xudo xohlasa, jo'jani chiqarishni boshladi. Индюк larni bostirib qo'yibmiz. Отдельный, отдельный hammasi, yemi, suvi ichida hammasini. Shuning gaplar. Xudo xohlasa, bu jo'jani tuxumi yenchilibdi. Yaqinda endi singanmi, bilmadim, tushganmi, yenchilib ketgan tuxum. Shu sal qaramasak qisilib, tuxum singandan keyin po'sti ichindagi oq tuxumni, ya'ni qisadi, jo'jani qisadi. Qurigan sayi jo'jani qisib boradi-da. Shuni hisobidan jo'ja qisilib, harakatsiz bo'lib, umuman o'zini chiqishini iloji bo'lmay qoladi. Unday jo'jani, bunday vaqti tuxumni ochib berish kerak. Iloji boricha. Tuxum ezilgandan keyin ichindagi oqi qurib, qisilib, jo'jani qisib, shu oxiri jo'ja o'lib qolishi mumkin-da. Chiqavermay, harakatlanavermay. Bu havo bormaydidan qisilgandan keyin havo yetmay o'lib qolishi mumkin. Shu sal потеря bo'ldi. 12 tuxum ham ishlab turibdi. So'ntirib turibdi. Tuxumlar zo'r ishladi deb yaxshi so'nib turibdik. Shu oxirida chiqqan vaqtına qarab bir tuxum ichida yenchilib ketibdi. Yaqinda endi bilmaymiz shu an sos isi yomon chiqqan. Shu bilan qarasam birdan jo'lib bosibdi endi. Qo'riq tovuqimizni birinchi yili mana. Yaxshi tovuq edi bu. 1-2 oy tug'madi o'xshaydi. Shu bir yanvar, fevrallarda tuxumga kirdi. Tez qo'rqoldi lekin. Bolani ham yaxshi ko'rib, teyna tortib jo'jalarni shunday turibdi. Hozircha 2 dona tuxum chiqdi, qolgani tuxum do'shib turibdi. Endi xudo xohlasa omon sog' chiqsa bu yana. Lekin jo'jalar yaxshi, sifatli, sog'lom jo'jalar. Shu yorug' tuxum ham qaramasak shu nobud bo'lishi mumkin ekan. Bu tuxumni ochib berganimiz bilan bir soatdek svetda qo'ydim. Sal diklandi. Shu bilan yana anasini tayina qo'yib berdik. Tovuq yaxshi tovuq ekan, lekin bu tovuqni olib berdim. Ko'k tovuq sotiladigan ko'k tovuq bor deganlari bilan olib kelib bostirib berdim tovuq. Shu 12 tuxumni bir 2 danasi ichida o'lib qolibdi. Rivojlanmay qolgan shu 15 kundan keyin, 16 kunlardan keyin ichida polniy jo'ja bo'lgan ekan. Shu rivojlanmay qolgan shu 15-16 kundan keyin rivojlanmagan. Shu 10 tuxumni qo'yib berdik, shu birsini yenchgan. Yenchilib ketgan tuxum jo'jasi bilan. Vam o'lib qolgan, nobud bo'lib. Bir tuxum yana shu chiqishidan bir kun oldin oqshomadi shu ichida vam o'lib qolgan, rivojlanmay. Shu bilan 8 tuxum qoldi endi. Endi xudo xohlasa 8-ini eson omon chiqarib olsak ham bo'ladi. Bir tovuqqa 8 jo'ja yomon emas. Bu yerda o'zimizni tovuqlarimiz, eski tovuqlarimiz. Bular tuxumda, xudo xohlasa hammasi tuxumda. Keyin bu narsa, bu tovuqimiz ham tuxumga kirdi xudo xohlasa. Dog' burtdi, bir 3-4 tuxum dog'di hali. Lekin shu xo'rozi, shu qizil xo'rozi yuribdi. Mramor tovuqimiz tuxumga kirib ketdi xudo xohlasa. Tuxumlardan bostirdim. 3 tuxumni shunday dog'di. Hamma tuxum bostirilib ketdi bu. Shu oqshom bostirdim. Bugungi dog'andan bostirib beramiz endi mana. Ertangimi shu bir kun o'tirib tug'sam, keyingi tuxumlarni yenglaymiz endi xudo xohlasa. Induklarimiz ko'p, hali kurk oladigan yana bir 2-3 indukimiz kurk olib turibdi. Buni ham xudo xohlasa hammasini ko'paytirib turib 3-4 induknimi, 5 indukni bir bostiramiz. Yana bularni xo'rozi. Shu qora tovuqlarni ham, mramorlarni xo'rozi ham hammasi shu Xo'roz yuribdi. Xo'roz kichkina emas, katta narsa. Shu ko'zimizga yoqqan bir topgan xo'rozimiz shu bo'ldi. U xo'roz ham yomon emas, chiroyli xo'roz. Iloji yo'q, shu xo'rozni qo'yibmiz. Dog'dan joyi yaxshi bo'lishi kerak narsa. Keyin degan tovuqimiz. Degan tovuqimiz ham tuxumda. Tuxumga kirdi. 3-tuxum. Shu bugun tug'sa, endi xudo xohlasa 3-tuxumim tug'adi. Bu tuxumga kirganda 4 kun bo'ldi. Shu oqshom tug'gan ekan bir tuxum, bugun ham xudo xohlasa yana bir tuxum beradi endi. Yotibdi. Bundan gaplar bu yerda. Местный tovuqlarimiz. Narsalar ham chiroyli lekin. Qo'shak tovuqlar bor ham. Ha, tuxumlar. 12 dona tovuq. Kunda 7-8 tuxum berib turibdi, xudo xohlasa. Bir dona xo'roz qo'shib qo'yibmiz. Yeyishsa hammasini chiqarib ketamiz deshani. Yetishda shu induqlar kamondan keyin местный tovuqlar hammasi qonda yurdilar, deshanda otizda yurdilar. Tulangir bilan qo'shilib yurdilar. Tulangir xo'roz tovuqlar ham yurdi shu yerda. Tulangir xo'roz bilan ham qo'shilib bulardan xudo xohlasa jo'ja chiqaraman endi. Induqlar ikkinchi partiyasi polniy shularning tuxum bilan shu местный tovuqlardan ham chiqaramiz ko'proq xudo xohlasa. Shunday niyatlarimiz bor. Keyin ana induqlarimiz yotibdi bular xudo xohlasa. Buni oqshom bosirdik, shu yerda bir induqni ochib ko'rsatamiz hozir. Bunda polni mramor bilan tulangir. Keyin shu qora brahmaning tuxumlari bor 3-4 tana. Hozir endi 20 tuxum bilan yotibdi. Yana 2 tuxum tashlaymiz endi shu ikkisi tug'sa. Bir dona tulangir, bir dona mramor tovuqning tuxumidan. Tuxumlar kichkina, uncha katta emas. Shuna unday bir yozilib yotgani yo'q. Shu tuxumlar kichkina bo'lgani hisobini. Lekin yaxshi shulik bo'ldi xudo xohlasa. Yana yemi, suvi bor. Eldin ochib qo'yamiz. 2 kundan 3 kundan bir shu bani chiqib oyoqlarini yozib olaveradi. Bugun shu qara induqni ochib qo'yibmiz eldin, u chiqib bir qator aylanib kelib yana yotdi. Ikki dona qo'rq tovuq bilan jo'jalarni olib edim. Qo'rq tovuqimiz, ariyanda yana bir qo'rq tovuq yuribdi. Bu qo'rq tovuqning 10 dona jo'jasi bor edi endi, o'zi chiqargan 10 dona jo'jasi bilan yuradi. Keyin arg'i tovuqimiz 8 dona jo'ja, 18 jo'ja bor edi xullas. Shu hammasini sotib qo'yib, sotamiz deganimizda 15 jo'jani oldilardan shu 3 tana bo'ynida pari yo'qni bir yangamiz 3 tanasini bular o'lib qoladi, bo'yni cho'qilgan ekan dedidan amin ketdi. Men bularni bir yerdan hammasini olib edim. Bir 7-8 tovuq, keyin shu 2 qo'rq tovuq jo'jalari bilan oldim. Shu jo'jalarni sotdim, 2 qo'rq tovuq ham qoldi. Og'an tovuqlarimiz tug'ib turibdi, yuribdi, hammasi aralashib. Bu narsani zotini nima deydilar? Shu xo'rozi bor ekan, shunday chek bo'ynida pari yo'q xo'roz. Bu jo'jalar shu xo'rozdan chiqqan. Bu o'lib qoladi, buni olmaydilar. Cho'qqan ekan deb shu 3 tane jo'jani qoldirib olmay ketdilar. Almasangiz o'zlarimiz boqamiz deb yana kelib, yana anasini ko'rishib berdik, yuribdi. Do'stlar. Shu brahmalarimiz kasallanganlar ham endi tuxumga kiradi, xudo xohlasa. Induqlarimiz tuxumda. Akşamdan akşam kecha yana 4 tane induk qo'shdik. 4 tane induk o'zimizni bozordan olib 4 tane toza induk qo'shib berdik. Mushkalar. Bular ham endi tuxumga girsa kerak tez. Xo'rozi bilan qo'shilib yurgan ekanlar. Shu qo'shilganini ko'rmadim hali. Endi tez tuxumga kirishlari kerak. Bu narsalardan ham chiqarish kerak. Baribir 2 donasini. Biri 20 jo'ja chiqarar ikkisi. Xudo xohlasa. Mana endi shu akşamga 4 indukimiz birisi yotibdi tuxumda tug'maqa. Akşam ham birisi tug'di. O shu chetda 3 tane qara, keyin shu bir donasi yotibdi tuxumga tug'maqa. 4 ham qara induk. Birisi olaroq, ikkisi qop-qora, ikkisi sal olaroq. Shu qaralagan. Hammasi tuxumda deb. Uncha kirib chiqishni bilmaydilar. Shunga chan yurtdi bular endi. Yaxshi, hammasi ko'paytirib bostirib turibmiz. Mramor qora brahmalarning tuxumlaridan kerak bo'lsa, oldindan aytsangiz, 3-4 kun hafta oldin aytilsa, qo'ldan kelgancha olib beramiz. Artısı oladi. Xudo xohlasa. Endi induqlarimizni olib birinchi partiyasini shu o'zim tuxumini bostirib turibmiz. Shu chiqishimdan beri 10-15 kun oldin tuxum inglab boshlayman o'zim. 10 kun oldin inglab boshlayman. Induqlarim chiqarishimdan bir o'sha ayni bir 20larini qarab men o'zim tuxum inglab boshlayman. Brahmalarnikidan, meysi tovuqlarnikidan. Sababi shu 4-5 induqni bostirishim kerak boshqatda ikkinchi partiyasini. Herkes 20'dan ziyod tuxum, ondan 100'dan ziyod tuxum inglashim kerak. 20'larni don, lekin shundan bor tuxum, xudo xohlasa. Nimadir kerak bo'lsa, qaysi oq, svetli brahmalar, qara brahmalarning tuxumlarini qo'ldan kelgancha inglab tashlash harakatdamiz. Shu gaplar bizada hozircha. Juzalarni shu chiqib bo'lsa, xudo xohlasa yana video atib chiqarish harakatdamiz. 800 ga chiqishi kerak. 200 ga chiqdi, 6 tuxumni do'shib turibdi. Eson-omon chiqarg'i shu 6sini. Ularni so'rab turgan odamlar bor edi, ko'ramiz. Sotiladigan bo'lsa ham qo'yamiz. O'shana bo'yni chiqib turgan endi tug'di. Akşamga endi bu. Shunday gaplar do'stlar, sog' bo'ling, salomat bo'ling, qo'llab-quvvatlab, qo'ldan kelgancha like bosib, podpiska tashlaysizlar. Davom etamiz. Biza ko'proq video chiqarib, ko'proq ma'lumot berib borishga, ko'proq yangiliklarni ko'rsatib borish harakatdamiz. Qiziquvchilar bo'lsa bemalol murojaat etib, kommentariyalarimiz ochiq, telefon nomerlar kanalimizda, YouTube kanalimizda turibdi. Shu Shu bemalol Telegramdan murojaat etsangizlar, WhatsAppdan murojaat etsangizlar, savollarga javob beramiz. Shu telefonni ish qilib nomerlari aloqa chiqaverasizlar. Necha xizmat oladigan bo'lsa, qo'ldan kelgancha, qo'limizdan kelsa amalashib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.